بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى وزنين قرآن كريم دا قصلرنا ونوملرنا ذكر قلقان نبي عليه السلام لردن برلر إلياس عليه السلام در اكشنين نام شرفلر أعراب سورة سدى بر مرتة الصفات سورة سدى اكي مرتة ذكر قلقان O'zot nasablari bilan Harun alayhissalomga yetib boradigan Musa alayhissalomning akalari Harun alayhissalomning naslidan bo'lgan bir zotdirlar va u kishi Shom sharifda yashaydigan bir qavmga nabiy bo'lganlar. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون وتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين رب ربكم الله ربكم ورب آبائكم الأولين لذا البتة إلياس هم مرسل يبارلغان رسول لردن نبي لردن در U o'z qavmiga taqvo qilmaysizlarmi dedi. Baal degan ilohga, soxta xudoga ibodat qilib, xoliqlarning eng go'zali Allohni tark qilasizlarmi? U sizning va ota-bobolaringizni Robbisi-ku degan ma'nodagi oyatda Ilyos alayhissalomni haqiqiy nabiylardan, mursallardan ekanligini ochiq oydin e'lon qiladi. Ilyos alayhissalom boshqa nabiylar kabi o'z qavmlarini Allohning ibodatiga yolg'iz Alloh subhanahu va taoloning o'zining aytganini qilib qaytarganidan qaytishga da'vat qilganlar va yuqorida aytib o'tilgan Baal degan sanamga soxta olihaga, xudoga ibodat qilishdan va shunga o'xshagan boshqa Allohga shirk bo'ladigan ibodatlardan qaytarganlar. U kishi Alloh subhanahu va taoloning eng afzal bandalaridan, eng axyor bandalaridan bo'lib, Shom sharifdagi o'zlari nabiy bo'lib kelgan qavmni hidoyatga boshlash, xayr barakaga boshlash, Allohning ibodatiga boshlash bilan mashg'ul bo'lganlar. Ilyos alayhissalom to'g'risida o'sha biz aytib o'tgan 3 oyatdan boshqa oyatlar yo'q va hadislarda ham u kishini to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Mazkur 3 oyatdan xulosa chiqaradigan bo'lsak, u kishi ham Bani Isroil nabiylaridan bir nabi bo'lib, Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimda zikr qilingan nabiylarini qatoriga kirganlar va o'zlari demak ahli fazl nabiylik martabasiga erishgan bir ulug' zotlardan bo'lganligi uchun Alloh taolo albatta u kishini Qur'onda zikr qilganlar. Yana ana shunday Qur'onda zikri va qisqagina qissalari kelgan nabiylardan biri Al-Yasa' alayhissalom. Al-Yasa' alayhissalomni zikrlari Ilyos alayhissalomnikidan ham qisqaroq. 2 qisqa-qisqa oyatlarda boshqa nabiylarga qo'shilib zikr qilingan. Va Isma'il va Al-Yasa' va Zulkifli. Yana boshqa yerda Ismoil alayhissalom bilan Yunus
va Lut alayhissalom bilan qo'shilib zikr qilinganlar. Bu kishi ham ana shu Sham, Suriya yerlarida bir ma'lum qavmga payg'ambar bo'lganlar, Osolli qavmga payg'ambar nabiy bo'lganlar va İlyas alayhissalom bilan amakivachcha bo'lganlar. İlyas alayhissalomning amakilarini o'g'li bo'lganlar. Ana o'sha boshqa nabiylarga qo'shilib zikr qilingan paytlarida o'shilarni sulolasidan, ana shularni guruhidan bo'lib Allohning afzal bandalaridan ekanliklari, Allohning axyor bandalaridan ekanliklari, qavmlarini xayrga, barakaga, iymon, e'tiqodga, taqvo, ibodatga chaqirganlari, o'zlarining faoliyatlari davomida Allohga keltiradigan shirkka, kufrga, nifoqqa qarshi kurash olib borganlari xulosa tarzida chiqariladi. Aliyasa alayhissalom to'g'risida ham boshqa oyatlar yo'q va hadisi shariflar ham kelmagan. Faqat ana shu ikki A'rof surasida bir marta, Sod surasida bir marta ko'pchilik nabiylar alayhissalotu vassalomga qo'shilib zikrlari kelgan. Ana nabiylarni orasida zikrni kelishini o'zi ham katta fazil. Va o'shilarga qo'shilib nima bo'lgan? Sifatlari qo'shilgan. Bir yerda afzal bandalardan deyilgan, bir yerda axyor bandalardan deyilgan. Demak, ana shu yerda nomlari kelgan Ismoil alayhissalom, Zulkifl alayhissalom, Yunus alayhissalom, Lut alayhissalomlarni birodarlari, nabiylik silsilasining bir halqalari, ana shularning fazli bularda ham bor. Ularning qilgan faoliyati bularda ham bo'lgan. Hammasi bir-birlari bilan qo'shilgan Allohning axyor bandalari, Allohning tanlab olgan Mustafa bandalari, nabiylari, ularni hammasini tarixi bir, ularni hammasini asosi bir, dini bir, diyonati bir, Allohsi bir, hamma tarafi bir. Ana shu e'tibordan demak, bularni har biridan o'rnak olish, ibrat olish, ularni demak hayotlari, buyuk hayotlarini o'zimizga namuna qilib olishimiz siz bilan biz mu'min musulmonlar uchun maqbuldir. Chunki buni Alloh taolo Qur'onga kiritib qo'yishi, asrlar osha muqaddas matn sifatida, oyat sifatida tilovat qilinishi va ibodatlarimizda tilovat qilishimiz. Mana hozir qorilarimiz o'qishib o'kelyapti, mana shu oyatlarni hammasini namozda o'qilib o'tgan. Buni zikr qilishni o'zi ismlarini, oyat sifatida o'qilishini o'zi ajr savob. Katta bir martabaga sazovor qiladigan narsa. Endi uni tushunib, ulardan ibrat olib, ana shularni yaxshiliklaridan demak ergashib hayotda qilish uchun urinish savob ustiga savob, ajr ustiga ajr bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda nomlari va qissalarini zikr qilgan nabiy alayhissalotu vassalomlardan yana birlari Yunus alayhissalomdirlar. Yunus alayhissalomning nasablari aylanib borib Yusuf alayhissalomga yetib boradi. Yusuf alayhissalomni demak naslidan tarqab kelib Yunus alayhissalom demak nabiy bo'lganlar. U kishini ko'proq Yunus ibn Matta deyiladi. Matta Yunus alayhissalomning onalarining ismi ekan. Allohning nabiylari ichida ikki shaxs onalariga nisbat berilgan. Palonchi onasining o'g'li, demak Yunus ibn Matta alayhissalotu vassalom va Isa ibn Maryam alayhissalotu vassalom. Ikki nabiy demak otalariga emas, chunki o'zi Isa alayhissalomda otaning o'zi yo'q, onalariga nisbat berilgan ekan. Yunus alayhissalom Baqara surasida, A'rof surasida, yana bir qancha Anbiyo surasida, bir qancha suralarda nomlari bir necha marta kelgan va suralardan biri Yunus surasi deb nomlangan. Qur'oni Karimning suralaridan bir suraning nomi ham Yunus deb mana shu aziz nabiy alayhissalotu vassalomning nomlari bilan atalgan.
Yunus alayhissalomning qissalari o'ziga xos. Ko'pgina nabiylarning ichida bu kishini qissalari ana shu xosligi bilan ajralib turadi. Yunus alayhissalom Iroqni Naynavo degan joyida nabiy bo'lganlar, ana shu Naynavo degan yerni aholisiga nabiy bo'lganlar. Nabiy bo'lganlarida ham Alloh taolo bir nabiyini ummatini sonini aytgan bo'lsa, faqat Yunus alayhissalomni ummatini aytganlar. Ila mi'ati alfin aw yazidun. Biz Yunusni 100 ming kishiga yoki azgina ziyodasi bor odamlarga nabiy qilib yubordik degan. Boshqa nabiylarning ummati u kishiga ergashganlar yoki u kishi da'vat qilishi kerak bo'lgan shaxslarni sonini aytilmagan hech qayerda. Yo'q. Lekin Yunus alayhissalomnikida aytgan ila mi'ati alfin aw yazidun. 100 ming kishiga yoki bir oz ziyodaga nabiy bo'lganlar. Naynavo degan shaharda. Naynavo hozir ham Naynavo deb ataladi. U vaqtida Bobil degan hozir davlati Iroq deyiladi. Bu kishi nabiy bo'lib kelgan qavm o'sha Naynavo ahli 100 ming atrofidagi 100 mingdan ziyodaroq qavm yo'ldan adashgan, shirk keltirgan, Allohning unutgan, ilohiy ta'limotdan yiroq bo'lgan bir qavm bo'lgan. Buzilgan, e'tiqod buzuq, odam axloq buzuq, shaxsiy sifatlar buzuq, muomalalar buzuq, hammasi ilohiy ta'limotdan uzoqlashgandan keyin buziladi. Ana shularni tuzatish nabiylarning vazifasi bo'ladi. Yunus alayhissalom nabiy bo'lib kelib, haligi qavmga Allohning kalomini yetkazdilar, ta'limotlarini yetkazdilar, ularni shirkdan chetlanishga, kufrdan chetlanishga, axloqsizlik, harom xarishdan chetlanishga chaqirdilar. Juda ko'p urindilar, qavm hech quloq solmadi. Hech quloq solmadi. Aytganlariga kirmadi. Umuman e'tibor qilmadi. Pisand ham qilmadi. Shunda Yunus alayhissalom qattiq noumid bo'ldilar. Qavmdan g'azablandilar. Achchiq qildilar-da, arazlab qavmni tashlab chiqib ketdilar. Sallarni mani yelkamni chuqur ko'rsin degan ma'nodagi muomalani qildida, yurtni ham odamlarni ham tashlab boshimni olib ketdim deb jo'nab ketdilar. Ana shu achchig'ini ustida borsalar qirg'oqda dengizning bo'yida bir kema yo'lga chiqishga tayyorlanib turibdi. Mani ham ovoringlar dedi, men ham ketyapman bir yoqqa, qayoqqa bo'lsa ketaveraman degan niyatlari bor. Kemaga chiqdilar. Kema o'zini ma'lum tartibotlarini olgandan keyin vaqti soati kelib yo'lga chiqib dengizda yurib ketdi. Dengizda bir oz yurganlaridan keyin to'lqin turdi. Juda qattiq dovul keldi. Kemadagilarni hammasi endi qachon halokatga uchrarkimiz degan titroqqa qo'rquvga tushdi. Hech bir najotni nishonasi ham ko'rinmaydigan dengizdagi qo'rquv juda yomon bo'ladi. Chunki hamma yoq suv, biror bir narsani ushlab qolishni ham imkoni yo'q. Chayqalib turgan kemani sal bosishni ham imkoni yo'q. Oxiri qavm nima bo'ldi bu odatdan tashqari holatku deb o'zlaricha sababni axtarishib bir qutulish yo'lini izlashib qoldi. Shunda ularning xayoliga aftidan ichimizda bir gunohkor Allohning aytganini qilmagan banda bor shekilli. Ana shuni demak gunohi Allohga osiy bo'lganligi tufayli bizda mana shu kemaga shunday ofat kelib, dovulda qoldi shekilli. Ana shu odamni topish kerak deb izlashdi, topilmadi. Keyin aytishdiki, mayli, topilmasa ham bo'lmasa endi qur'a tashlaymiz. Qur'a tashlab, qur'a kimga chiqsa, o'sha odamni qurbonlik sifatida dengizga otamiz. O'sha qurbonlik bo'lsin-u, boshqalar salomat qolsin, Alloh ularni qutqarsin degan taklif qilindi.
Bu təklif kemədəqilərinin bərçəsi tamamından qabul etildi. Qura təşrəşudu, Yunus Aleyhisselam'a çıxdı. Yağıdan əylənsə həm şu kişiyə, bu yağıdan əylənsə həm şu kişiyə. Bu oldu, gelişkəmiz dedi də, bu kişini üçləb durub dengizgə atışdı. Ana davul bopturgan, qırğaq korunmaydıgan, zulmətlər içindəki dengizgə atırgan da, Allah subhanahu wa ta'ala'nın amri bilen o kişini bir katta balık yuttu. Şunun için Yunus aleyhisselam'ın Kur'an'da kegen namlarından biri Zunnun. Zunnun degeni balık egesi degeni. Nun Arapçada balıkını değil mi? Manasını bildiredi. Zu degeni egesi degeni. Şunun için Zunnun sözü hem Yunus aleyhisselam'ı isletedi. Ve o kişi o şey balığını içine düşüp koyarlıklarını bildirdi. Kalam surası da Allah subhanahu ve ta'ala Yunus aleyhisselam'ın sahibül hud degen. Hud kit degen. Katta balık. Ana o şey katta balığını egesi, sahibi de zikir kıgan. Demek Yunus aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de özlerine şu toğırganlarında koyulgan Yunus namları bilen Zunnun lakabı bilen ve sahibül hud lakabı bilen zikir kılıngarlar. Ana indi Allah subhanahu ve ta'ala özünü Habib Nebisini kavmini davet kıp durup açık kılıp Allah'dan izin soramasından çıkıp getkerliği için sınavı uçuradı. Özler için çıkıp gettiler de ey Rabbim bunlar hiç sarkaçlık kılıp bulma yaptı ki nema kılayı degerleri de ihtimal bir gap buları da. Kararını özleri kılıp çıkıp gitgenleri için dedi ulamalarımız Allah özünün nebisini bana şimdilik bir sınavga uçuretti. O kişini demek balık yutu var diyor lakin Allah'ın emri bilen hazım kımadı. Karnını da alıp yura vurdu. Dengiz kengcayı akiyen kayaka yursa yuradı. Lekin balığını içindeki narsa kirgenden keyin yani hazm buluş gerek. Sekin sekin demek parçalanıp yok bu fetiş gerek. Lekin Allah sakladı da Yunus aleyhisselam'ını balık hazm kımasından karnında alıp yura vurdu. Balığını karnında turup Yunus aleyhisselam Allah'a tavba kılıp necat soradılar. La ilahe illa ente Subhaneke inni kuntu mine zalimin degenini etip dururlar. Allah-u Teala Kur'an'da etedi. Eğer şu tesbihini etip durmadan da iş çatak bulur dedi. Ana şunu tümmey balığının içinde durup ete vururlar. La ilahe illa ente Subhaneke inni kuntu mine zalimin. Özünden başka ibadetke sazavar ilahu ma'bud yok. Sen özün paksan Rabbim, ben zalimlerden buldum. Yani özlerinin zulmünü itiraf kılıp, Allah'ın pakligini ve yalgız ibadetke sazavar zat ekerligini daimi ravişte zikir kılıp, Allah'a irtica kılıp, kutkarışını sorab durdular. Allah subhanahu ve ta'ala'nın emri bilen, haligi balık aylanıp gelip, kırgakka yakın cayda, Yunus aleyhisselam'ını ağzıdan çıkarıp kırgakka attı. O kişi o şey kırgaktaki kumlik yumuşak cayga düştüler. Balığını karnıda yürgende hazım bu masayın bedenleri akıyım bu genide. Akıyım bu genide. Yumuşak gitken, akarıp kagan, cüdeyem nazik bu kagan. Hani abdolga çüşkende unaka bugan halat basa bir pasta küydürüp halak buluşu gerek. Yunus aleyhisselam'ın himoya qilish uchun Allah o şey tushgan joylariga oshqovoqni katta barglik qilib o'stirib qo'ydi, oshqovoq soya soptirdi. Ulamolar aytadiki, oshqovoq soya solishi bilan birga bu o'simlik bor joyga chivin kelmas ekan. Ya'ni Allah o'zini payg'ambarini ham u yoqdan himoya qildi, ham bu yoqdan himoya qildi. Oshqovoqni barki obtovdan himoya qiladi. Undan chiqayotgan pashani quyidigan havo pasha chivinlardan demak himoya qiladi. Bo'lmasa ular ham zarar beradi kelib.
Ana o'sha yerda Yunus alayhissalom bir muddat xushidan ketgan hollarida yotdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadiki, kim shu Yunus alayhissalom baliqni qornida turib aytgan lafzlarni boshiga mushkul tushgan vaqtida ixlos bilan aytsa, Alloh najot beradi, dedilar. Bandamiz boshimizga mushkul tushib bor, har bir bandani unaqa bo'lmasa bandaligi qolmaydi. Demak, ana shunday paytda mana shu Yunus alayhissalomning qissalarini eslab, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin, ixlos bilan banda takrorlab tursa, Alloh taolo boshidagi ofatni ko'taradi, mushkulini ravo qiladi. Chunki bu Qur'onda kelgan va Rasul akram alayhissalotu vassalom aytib tavsiya qilgan narsa. Ana Yunus alayhissalom haligi yerda yotib, oshqovog'ining tagida o'zlariga keldilar, ofiyatlarini qayta tikladilar, sog'lik salomatlik hollariga kelib, xatolarini tavba qilib bo'lganida endi nabiyliklarini yana yangi shijoat bilan, yangi g'ayrat bilan boshladilar. Kishilarni yana Allohning yo'liga chaqirdilar. Mana shu yerda yana Yunus alayhissalomning o'zlariga va ummatlariga xos bir narsa zohir bo'ldi. Qur'oni Karimda buni alohida oyatda ta'kidlanadi. Avvalgi ummatlardan hammasida qaysi bir ummat nabiyisi kelganda inkor qilsa va inkor qilganidan keyin ularga azob yuborilsa qutulmagan. Hatto iymon keltirsa ham qutulmagan. Fir'avn suvga oqayotganda la ilaha illalloh desa ham oqqan, ketgan. Boshqalari ham shu bo'lgan. Faqat va faqat Yunus alayhissalomning qavmlari butun boshlik, demak, tavba qilib hammalari, bittasi ham qolmay, kattayu kichik, erkagu ayol, hamma tavba qilib sajdaga bosh urib Allohga yolvorishib turganligi uchun boshlarida turgan azobni tushirmasdan Alloh taolo qaytargan. Ya'ni boshiga azob kelib turib, u azobni boshiga tushmasdan qaytib ketgan yagona qavm mana shu Yunus alayhissalomning qavmlari bo'ladi. Bo'lmasa, doimiy ravishda iymon ahli najot topib, ana shu iymonga yurmaganlar azobga uchragan, turli balo-ofatlarga yo'liqqan, kimnidir qattiq ovoz olgan, kimnidir zilzila halok qilgan, kimnidir to'fon halok qilgan, yana kimnidir, demak, boshqa bir Alloh yuborgan o't balosi, suv balosi, har xil balolarga yo'liqishgan. Ularni avvaldan ko'rib o'tdik hammasini. Ana bitta qavm mana shunday holga qolgan. Ana shu e'tibordan o'rnak bo'ladigan narsaki, ishi yurishmay qolgan qavm, gunohkor bo'lib, aybdor bo'lib qolgan qavm Allohga tavajjuh qilsa, sidqi dildan Allohga ibodat qilsa, kattayu kichigi, erkagi ayoli ixlos bilan Allohga yolvorsa, ularni boshlaridagi baloni, ofatni ko'tarishi bor ekan. Mana Yunus alayhissalomning qavmlari mana shu narsaga misol, o'rnak, namuna ekanlar. Ana shu tarzda, demak, Alloh subhanahu va taoloning nabiyisi Yunus alayhissalom qavmlari iymonga kelib, Alloh boshlaridan azobni, uqubatni, ofatni, baloni ko'targandan keyin yaxshi bir raviyada yashab o'tdilar. Mana uchta nabiy alayhissalotu vassalomlarni ikkitalarini o'ta qisqa, chunki Qur'onning o'zida shunday holat, bittalarini ana shu Qur'onda kelganlik asosida hayotlari, qavmlari bo'lgan muomalalari va ularni, demak, tajribalari ma'nosida qissalarini Qur'onda eslab o'tdik. Endi Yunus alayhissalom hadislarda ham zikr qilinganlar.
avvalgi zikrlari kirgan Ilyos alayhissalom, Yasa alayhissalomlar Rasulullohning hadislarida zikrlari kelmagan. Rasul akram alayhissalotu vassalom Makkada Allohning yo'liga chaqirib yurib, Makka mushriklari kofirlaridan juda qattiq azorlar yeganlaridan keyin juda ham bir mayus bo'lgan hollarida Alloh bir najot berarmikin deb Toifga chiqib, Toif ahlini ham islomga chaqirish niyatida borganlar. U yerda mushrik kofir qavmlar makkaliklardan ham battar ekanligi namoyon bo'lgan. Rasul akram borib chaqiriqlarini boshlagandan keyin ala bular juda qattiq qarshilik ko'rsatib, u kishini haydab qaytarib, yosh bolalarni to'plab, ana u jinnini uringlar, toshboron qiringlar deb orqasidan tosh ottirishib quvdirishganlar. Rasulullohning oyoqlari yorilgan, toshdekkan joylaridan qon oqqan, juda bir parishon holatda bo'lganlarida Alloh taolo Jabroil alayhissalomni yuborib, agar hozir duo qilsang, bularni Alloh dodini beradi deganda, yo'q, bularni sulbidan bir yaxshi odamlar chiqishidan umidim bor deganlar. Ana shulardan qochib xorib bir bog'ga kirib o'tirganlarida o'sha bog'ni egalari aka-uka kishilar o'zlarini xodimlari Addos degan bir odamga uzum uzib savatga solib, ana shu odamga olib borib ber, bir yeb tanovul qilib dam olsin degan ma'nodagi gapni aytib yuborishgan. Addos kelib uzumni Rasul akram alayhisalotu vasallamning oldilariga qo'yib, buni sizga palonchilar berib yubordi, marhamat qiling degan gapni aytganlar. Shunda Rasul akram alayhisalotu vasallam uzumga bismillahir rohmanir rohim deb qo'l uzatganlar. Shunda Addos hayron qolgan. Men bu yerga kelganimga ancha bo'ldi, bu yerning aholisi bu gapni aytmaydi, bu nima gap? Sen qayerlisan, qayerdan kelgansan? Ha, men Naynavodan kelganman. Yunus ibn Mattoni yurtidan kelganmisan? Ha, sen Yunus ibn Mattoni qayerdan bilasan? Ha, u meni birodarim, u ham nabiy bo'lgan, men ham nabiyman dedilar. Keyin lekin u Addos, men nasroniyman, u bu deb turib, haligi gaplarni eshitgandan keyin alomatlardan hammasidan bilib, Rasul akram alayhisolatu vasallamning oyoqlariga o'zini tashlab musulmon bo'lgan. Mana shu hadis, demak, Rasul akram alayhisolatu vasallamning siyratlari, da'vatlari to'g'risidagi barcha kitoblarda zikr qilinadi. Boshqa bir hadisda aytiladiki, Rasul akram alayhisolatu vasallam Makka-i Mukarramada aylanib yurib, bir vodiyga keldilar-da so'radilar. Bu vodiy qanday vodiy? Azraq degan vodiy dedilar. Ha, yaxshi. Men hozir Musa alayhissalomni labbayka aytib yurib kelayotganlarini ko'rgandayman deb Musa alayhissalomni nima sifatlarini aytadilar. Yana yurib borib bir tepalikka to'g'ri keladilar. Bu tepalik qanday tepalik deyilsa, Harsha degan tepalik bu dedilar. Ha, yaxshi. Men Yunus ibn Matta alayhissalomni qizil tuyaga minib, jundan bo'lgan kiyimni kiyib, Baytullohni ziyoratiga kelayotganlarini ko'ryapman deb Yunus alayhissalomning zikrlarini qilib, sifatlarini aytadilar. Mana bu Yunus alayhissalom zikrlari kelgan hadis hisoblanadi. Uchinchi bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, hech kimga meni Yunus ibn Mattodan ustun qo'yish kerak emas. U Yunus ibn Mattodir deb turib, u kishini otalarini ham zikr qiladi deyilgan. Qana qilib zikr qilganlari hadisda kelmaydi. Mana Yunus alayhissalom to'g'risida hadisi shariflardan 3-tasi kelgan ekan. Mana shuni ulamolarimiz bu kishini hayotlari to'g'risidagi qissalarga qo'shib zikr qilinadi. Alloh subhanahu va taolo bu 3 nabiy alayhissalotu vassalomni hayotlaridan,
faoliyatlaridan, qilgan ishlaridan ibrat olishimiz, nasihat olishimiz, bu narsalarni hammasidan barchamizga bir foydalar kelishini o'zi osonlashtirgan bo'lsin.